Qatimga qarayapsan? Tushunmadim. Qatimga qarayapsan dog'im. Xaridgan joying ham yo'q-u. 1200. 1200 nima narxi? Telefonda narxi. 1200 lik telefon emas u bu. 15 u bu. Mana bunaqa 17 tutib olganingiz ham boshqa gap edi. Bu ideal bu. 17 narxini 1200 desangiz ham boshqa gap edi. Ideal holati bu dog'im aka. Yangi pochka ochganman o'zim. Yonkishda ham. Hop, necha pul qilib berasiz? Taqilgan aka. Yo'q, Taqilgan. bo'lmaydi u. Sal kelishtirib bering. Siz gapiringchi. 700. Yerga urib tashlayapsiz mahalladagi bolalar ishonmayapsiz. 1200. Yo'q. Aka 1100 qilib beraman. Bo'ldi, taqilgan. Menga qarang, 700 dollar beraman, olib ketaman. Men siz bilan o'tga urushishga kelmadim. Xo'p, siz telefonda boshqacha gaplashyotgandingiz men bilan. Hop, siz вообще boshqacha gaplashdingiz, kelishtirib beraman, u yoq bu yoq deyapsiz, Bo'ldi, derskilashib 1100 ketyapsiz. Aka taqilgani 1000 bo'ldi. 800 beraman. 1000. 800. Yo'q. Aka. Batareykasi 100 ekan, 800 ga olma. Ish qilib halolmi? Ochib ko'ring, tekshirib oling. Aka 1000 taqilgani dog'im. Baraka. Yo'q, unaqa bo'lmaydi. Ideal korobkadan o'zim ochganman. Hop, Akkumulyatori 100 turibdi shundoq. 850 bo'ladimi? Aka taqilgani. Undan yog'iga ola olmayman. Bo'ldi aka, unda kelisha olmadik biz siz bilan. Yo'q, e. Shunaqa. O'z telefoningizmi? Aka, 900 bering. Вообще shubhali ko'rinyapsiz, o'g'irlab kelmayapsizmi? O'g'irlaydigan qizga o'xshaymanmi? Shubhalisiz-da, Состоятельный что-то. oiladanman man. Rostdanmi? Shunaqa. Bo'ldi, bo'ladimi 850? Aka 1000 taqilgan dog'man. Bu 900 qilib bering. 900 otdingiz hozir. 850 bo'lsa olaman. Aka 900. Yo'q, 850. Yo'q. Menga qarang, Aka ideal 850. telefon bera olmayman sizga hozir. Yo'q, bering, 850 bo'lsa olaman. Baraka. Rozimisiz? Roziman. Bo'ldi. 17 qilib berasiz faqat. Men bo'ladimi? Ehtiyot Ideal bo'lishing, bo'lsa- tushirib yubormang yana. Mendan qimmat turadimi? Qiz bola bu. Ideal bu. Ha, Ha, Yangi. yangi. Bo'ldi, bo'ladi aka. Bo'ladi? Baraka. Tekshirib oling. Bo'ldi.